Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ve halînuhu ve habîbuhu fe salavatullahi ve selâmuhu aleyhi ala men ersalehullahu rahmeten lil âlemin. Allah subhanahu wa ta'ala'ya beyedet maktablar, hamdü sanalar bulsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ye salavat salamlar bulsun. Seyyidül Eyyam, mumun Müslümanlar mescidge yıkılıp cemlenip cuma okuyduğun, rükû secde kıladığun, Allah subhanahu wa ta'ala'ya dua kıladığun aziz gün. Bugünkü etil mahcup aliyetken mavzuyumuz el-israf ve tebzir. İsraf kılıçlık hakkında aşıkça nerselerini sarf haracat kılıçlık hakkında kere giden aşıkça adamlarını kılıyetken rasutları, haracatları hakkında buluşluğu bizim muftiyatımız tayyipten tayyiplenipti. Ateylegende ötkengi cumada esilirdi bosa bazı bir bizim mahallemizde, cemaatlarımızda yengi şunday aksakallarımız bu mescidlerine imamları ve deputatlar, aylbaşçı, komite, falancı, pistancılar toplanıp hammamız israf gerçeliğini toktatayılık degen bir meseleni kötergen edik. Bizim cumadaki mavzuyumuz gen bana şunlarsa doğru kepti inşallah. Kur'an-ı Kerim'de hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri de İsraf kılıçlık hakkında ayet-i kerimeler, israf kılıçlığını yamanlığı hakkında sünnette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri, hem de tarihteki salih ötken insanların bir neçe sözleri, vakiyeleri, hikmetlik eğitip getken, siz bilen menge miras kılıp getken vesiyet, nasihatleri var. Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu ve teala, İnnel mubaddirine kanu ihvanes şeyatîn. İsrafge yol koygen insanlar şeytanlı dostlarıdır diyebdi. Başka ayet-i kerimede Allah subhanahu ve teala Ya bani Adem khudu zînetekum inde kulli mescid ve kulu ve şrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ey insan ferzentleri, sizler çıraylık ve güzel kiyimlerini mescidge kiyip barınlar. Namazxonaga ve ibadat qiladigan joylarga va kulu va shrabu taom yenglar, sharobdan ichinglar, ichimliklarni ya'ni harom emas bo'lgan. Va kulu va shrabu yenglar, ichinglar va la tusrifu umuman isrof qilmanglar. Innahu la yuhibbul musrifin. Innahu dan maqsad Alloh taolo, albatta Alloh subhanahu va taolo isrof qiladigan bandalarni yomon ko'radi. Yaxşı görmeydi degen Kur'an-ı Kerim'deki ayeti kerime. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet yaptılar. Bir kişi taharat kılıp durgen ornada "Kale la tusrif, ey falancı suunu israf kımayın" dedi. Şimdi o şey falancı ayetti ki "Men suunu kanda israf kılayın, su köpeken" dedi. Degende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Velev kumta ala nehrin, deryanı üstüde bosan hem suunu israf kıma" dediler. "Deryanı üstüde bosan hem suunu israf kıma" dediler. "Dengizde bosa çi" dese "Akiyende bosayam, suunu ortası tukulup yaşam, suunu içide ölüp geçseyem israf kılıçlık" degen mesele başka mesele. "Meni pullarım köp, işletsem bulaverad" dese israf buladı. "Meni ana unday narsalarim bemalalçilik, bizni uyimizdan suvlar bekardan bekar chiqib yotibdi" desa, bizni shariatimiz mo'min musulmonlarga aytiladigan narsa isrof bo'ladi. Boyga ham, kambag'alga ham, qanday bo'lgan holatda ham isrof bo'ladi. Endi jamoatimizga isrofni bizni odamlarimiz faqatgina
taomda va sharobda deb tushunib qoldi. Isrof deganda ko'zimizni yaniga faqatgina dasturxon kelyapti. Hurmatli mo'min musulmonlar, isrof qilmang deganda yana ko'zimizni huzuriga faqat dasturxon kelyapti. Yeyishlik bilan ichishlikda biz isrof qilmasligimiz kerak ekan deb. Isrof qilmaslik deganda taom bilan sharobdan avvalgi narsalar bor. Isrof deganda faqatgina biz qayta-qayta aytaveramiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari: "Iza takallama takallama salasan va iza sallama sallama salasan." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam agar so'z so'ylayotgan bo'lsalar, 3 yo'li qayta so'ylagan. Qaytadan 3 marotaba aytgan ekanlar. Va iza sallama biror bir insonga salom beradigan bo'lsalar, bir marotaba eshitmay qolgan bo'lsa yana bir marotaba, balkim eshitmagandir degan maqsadda yana bir marotaba payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 3 marotaba salom berar ekanlar. Shuning uchun biz qaytadan aytamiz yana jamoatga, isrof qilmagin deganda faqatgina taomda iqtisod qilgin, taomni ozaytirgin degan so'z emas. Isrof qilmagin deganda ichadigan narsalarni ozaytiring degan so'z emas. Birinchi isrofni eng kattasi o'zlarini, umrlarini isrof qilayotgan odamlar, hayotlarini isrof qilayotgan odamlar, vaqtlarini isrof qilayotgan odamlar. Ulamolarimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarini mana shu vaqtlarini isrof qilayotgan odamlarga doim dalil qilib aytadilar. Qaysi hadis desangiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisda aytibdilar: "Inson qiyomat kunida 4 narsadan so'ralmasdan avval oyoqlari, qadamlari joydan jildirilmaydi. Lan tataharraka qadama abdi yawmal qiyamati hatta tus'ala an arba'a." 4 narsadan so'ralmaguncha inson qiyomat kunida joydan jildirilmasdan turaveradi. An umrihi fima afnahu, yashab o'tgan umridan nimaga sarflab yuborganligidan avval so'raladi dedilar. Taomni isrof qilishni chekiga qo'yib turaylik. Sharobni isrof qilishni ham chekiga qo'yib turaylik. Taom bilan sharob topiladi. Cho'ntagingizda pul bo'lsa yoki shunga o'xshagan bir holat bo'lsa, juda keyinchilik zamonda yashayapmiz. Bemalolchilik zamonida yashayapmiz. Xotirjamchilik zamonida yashayapmiz. Nimani eksangiz o'sib meva beryapti, nima ish qilsangiz bir kun ish qilgan odam 10 kunga yetadigan taomga bemalol pul topyapti. Bu kengchilik, bemalolchilik. Umrchi, yashab turgan vaqtchi, yashab turgan vaqtni bizda endi hozir ko'p tarqab ketdi. Masalan, variantga yashab tursa bo'lmaydi-da. 34 yoshim bilan 38 yoshimning o'rtasini qayta yashab olaman desa ham bo'lmaydi. Bir kunimni qaytib yashab olaman desa ham bo'lmaydi. Taomda isrof qilgan odam tavba qilsa Alloh taolo kechiradi. Ammo umrni qayta Alloh taolo bermaydi. Umrlarini isrof qilayotgan odamlar bor. Mana ko'chalarda turishadi. Ko'chalarda bekorchi gaplarni gapirib, gaplarni isrof qilayotgan odamlar bor. Sog'lik salomatligini isrof qilayotgan odamlar bor. So'ngra nihoyasida kelib eng oxirida taomni isrof qilsak shaytonni birodarimiz bo'lamiz deb eng oxirgi isrofni birinchi navbatga qo'yib qo'yyapmiz birodarlar. Islom dinida, mo'min musulmonchilikda biz bilaylikki, isrofgar odamlar, shaytonlarni do'stlari isrofgar odamlarni Alloh taolo yomon ko'radi. Isrofchi odamlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yomon ko'radilar. Va isrof degani faqatgina taomda, sharobda emas. Isrof deganini birinchisi umrda bo'ladi.
Ana şu hadiste aytibdiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve an şebabihi fîme eblâhu. Yigitlik davridan qaytadan soraladı. 16 yaş bilen 40 yaşını ortasından qaytadan soraladı. Mana şu vaqtida galiben ota-onasi bo'lgan, farzandi bo'lgan, ishi bo'lgan, kuch quvvati bo'lgan so'zlari o'tgan davri 16 bilan 40. Mana shu yoshni o'rtasidan alohida Alloh subhanahu va taolo qaytadan so'rar ekan. 16 bilan 40 ni o'rtasida sen umringni nimalarga sarf qilib yubording deb. Innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin. Isrof qiladigan odamlar shaytonlarning do'stlari. Shaytonlar ya'ni isrofgarchi bilan shayton bir xil deyapti Qur'onda. Isrofgarchi bilan shayton bir xil. Endi biz xalqimizni ba'zi bir holatlarini aytib bersangiz juda kulgilik bir qiziq ishlar qiladigan xalqimiz biz. El ko'rib qo'ysin, odamlar bilib qo'ysin. Hatto kinolarda ham shu narsalarimizni ko'rsatishgan. O'sha o'zimizni ahvolimiz avvaldan shunday bo'lib kelganligi uchun to'y qilayotgan odamlar bitta qo'y nima bo'pti deydi. Bir xona dasturxon nima bo'pti deydi. Jamoatni tagiga anavi darvozani ostiga turib olib, mana unday qilib jamoatni to'sib olib kutib olayotgan odamlar qarzga, nasiyaga, variantga to'y qilmaylik. İkinci görünüşü, yaşlarga tegişlik, bu yerde bulmasa başka yerde. Cüde bir başkaça bolup, maşinelerge oturup, özlerini yokatıp, bir avunu maşinesi bu, bir avunu nersesi hemmesi. Videocu gelip onu videoga tartıyatsa, umuman hayattaki başka adamga okşap kalıp, eğer teskünü yani birçok tap almastan, çek yani, qarzi spiskasini ochib olib qachon kimga birinchi berishim kerak ekim degan narsa bilan to'y o'tkazmaylik. Nima qilasiz u birovni mashinasiga minib 10 ta mashinaga kortej bo'lib 2.5 soat oshig'i bilan reklama bo'lib keyin tugatib qo'yib isrof qilib pulni to'lab qo'shnini uyiga shu Chuboq Hoji domla aytayapti-da. Ayolingni qoni kam, ota-onangni ahvoli bir ahvol, o'zingni ham yarim qilayotgan to'yini xarajati qarz, yo bank, yo variant, va yana shunga o'xshagan atfamilya har xil qarz. Ana endi seni deydi qilayotgan to'yingni qara deydi. Bu falonchi va allonchiga tegishli emas, birodarlar. Bu avvalo Qur'oni Karimdagi oyat. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari, so'ngra siz bilan meni yashayotgan hayotimiz. Bizning hozir hayotimizni qarang. Domla, ko'p tanqid qilasiz. Xo'p, tanqid nimas, yaxshi tarafini ham aytaylik. Misol uchun aytib beramiz. Aqiqa qilardik avval. Hozir aqiqa deb nomladik. Sunnat to'y. Sunnat to'y qilardik avval isrofgarchilik bilan. Navoiy gruppası man keladi. Kennaychi gruppası man keladi. Qisqasi hammasi gruppası man keladi. Erkek qudasi gruppası man, ayol qudasi gruppası man, jurasi falonchisi, pistonchisi. Navoiy 3-4 kun burun keladi. Sizlar nima qilyapsizlar hozir degan savol beramiz o'sha to'yni egasiga. Hozir siz nima bilan shug'ullanyapsiz? Nima qilyapsiz? Sunnat to'y. Sunnat to'y. Bu bid'at to'y. Ha bu isrof to'yi. Elhamdülillah bizning qishloqlarda yo'q bo'ldi. Aqiqa bo'ldi. O'g'il tug'ilsa 2 ta, qiz tug'ilsa 1 ta qo'y so'yib, xohlang o'zingiz yeng, xohlang ozgina qismini ehson qiling, xohlang ozgina taom qilib jamoatga bering. Ammo avvalgi sunnat to'y qilgan odamlarni men o'ylayman, yaqin 5 yil avvalda qutulishdi qarzlardan. 10 yillab qarz bo'lib yurishgan. Ammo uylarda hali ham tandirlar turibdi, ha desa to'yda qurilgan tandir. Ana u isrof. Ana u mumkin emas. İsrof qilishlikning masalasi juda ham keng va ko'p. Lekin jamoatimizga misol uchun aytayapmiz xolos, birodarlar, umrni isrof qilmaylik. Gaplarimizni isrof qilmaylik. Bekorchi gaplarni to'xtamasdan gapirayotgan odamlar. Vaqtlarimizni isrof qilmaylik. Va mana shu bilan birgalikda taomda
hamda kiyimde isrofgarchilikka yo'l qo'ymaylik. Saudi Arabistonida yoshlarni o'rtasida 3-4 yil avval bir moda chiqqan ekan. Cancel degan. Bu cancel degani pasportingizni bosib qo'ysa ham yaroqsiz bo'lib qoladi, ishdan chiqdi degani. Yangi hammerni olib kelib, do'stiga aytadigan, mana hammerim hozir anaqa evakuatordan tushadi. 5 metrmi 8 metr yuramanda kaltini olib bekitib qo'yaman, cancel qilib qo'yaman. Shu yerda changib, shu yerda yo'q bo'lib ketadi der ekan. Pulini ko'pligini tushuntirishlik uchun 100 ming dollarmi 80 ming dollarga mashinani olib, yo'lni bir chetiga qo'yib, mana men mashinani cancel qilib qo'ydim desa, narigi do'st, bu nechinchi mashinani cancel qilishingiz desa, bu ikkinchisi desa, hali bor ekan yetib olishingizga, men 4 ta Hammerni cancel qilib qo'yganman der ekan. Maqtanishlik uchun qarab qo'ying. Bir kalima uchun isrofgarchilik qilyapti. Siz bilan men to'y qilamizmi, yana bir boshqa narsa qilamizmi? Isrofgarchiliksiz qilaylik. Mana shu odamlarni maqtov uchun to'y qilamizmi? Odamlar bugun maqtaydi, ertaga yomonlaydi. Bugun siz to'y qilasiz, ertaga boshqasi qiladi. Odamlarni esidan chiqasiz. Ammo farishtani huzuridagi yozuv umuman yo'qolmaydi, tugamaydi. So'rang, qanday qilsa isrof bo'ladi, qanday qilsa isrof bo'lmaydi. Ikkinchi ko'rinishi ana bizni ehsonlarimiz. Ijobiy taraflarini ham aytaylik, negativni bo'lib ketmasin hammasi. Arablarda ehson qilsa, bu arablarda yomonlashmas, urfni aytayapti sizlar, yaxshilari ham ko'p. Arablarda ehson qiladigan bo'lsa, ana men bir power bilan gaplashganman, Misrda o'qib turganimda, o'zimizdan borgan power ekan. Saud Arabiyasidan, Arabistonidan deydi. Domla, men uchun zerikib keldim. Nimaga zerikdingiz desek, sheriklar, biz power bo'lib bir joyga to'yga chaqirilamiz, taom qilishligimiz uchun deydi. Narigi to'yda necha qop guruch damlading? 8 qop desa, bo'ldi, bizda 9 qop guruch damlaysan der ekan. Yarim qop guruchni yeydigan odam keladi. 8 yarim qopini kelib musur mashinasi, axlat mashinasi solib olib borib tashlab yuboradi. Uni ustida qo'ylari bor, go'shtlari bor, falonchi pistonchilari bor. Saudi Arabistonida bo'lgan ochliklarni, yosh bolalarni o'ldirib yeb qo'ygan voqealarni esdan chiqarishgan. Siz bilan menda ham 1932-yil mana shu joyda bo'lgan ochliklarni esdan chiqarib qo'ymaylik. Juda qattiq ochliklar bo'lgan, juda og'ir qiyinchiliklar bo'lgan. Hozirgi davrimizni ular tushida ham ko'rmagan. Ammo uni esdan chiqarsak, hozir bizda ham yana o'shanday holat bo'lib qolishligi mumkin. Bizni to'ylarimizdagi isrof bo'lmasligini ikkinchi ko'rinishi, arablar bilan bizni farqimiz bor. Arablar haladilning sotib oladigan bo'lsa, ba'zi bir mevalarni aynib qolmasligi uchun solib qo'ygani sotib oladi xolos. Biz haladilning sotib oladigan bo'lsa, kechqurungi ovqatni ham sotib qo'yamiz. Ertalab yana qozonga solib pishirib qaytarib yeymiz. Biror bir arab dunyosi shunday qilmaydi. 24 ta davlatda. Saud Arabiyasida ham, Misrda ham, Iordaniyasida ham, boshqa davlatlarda ham. Mana shu joyda bizni xalqni isrofdan uzoqlagi ko'rinadi. Alhamdulillah. Kechagi ovqatni qanday qilib yeysizlar degan savol tug'iladi ularda. Biz manday qilib yeymiz deb bismillah deb ko'rsatib beramiz. Kechagi ovqat. Kechagi ovqatni xolodilnikka solib qo'yishlik yoki bir joyga olib qo'yishlik degan narsa yo'q. Siz bilan bizda mana shunday narsalar bor. Shu o'rinda isrofgarchilik qilmaymiz. Bu mavzuimiz juda ham uzun va katta, lekin jamoatimizga eslatamiz birodarlar, Alloh taolo ibodatda ham isrofdan qaytargan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ibodatda ham isrof qilmanglar degan. Oshiqcha va chegarasidan o'tishlik degani. Oshiqcha va chegarasidan o'tib ketishlik degani. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tunni 3dan 1ida tahajjud o'qisanglar bo'ladi dedilar. Undan oshig'i bo'lmaydi dedilar. Mana bu masjidni ustunlarga ip baylab qo'yib tahajjud o'qiyotganlarni iplarini kesib olib qo'yinglar. Uyqu kelganda uxlanglar. Kuch quvvat bo'lgandan so'ng namoz o'qinglar deyapti. Hatto ibodatda isrof qilishlikdan qaytarilyapti. Hattoki ibodatda Sa'd ibn Abi Waqqas, men adashmasam, sahoba kelib, ya Rasululloh, men
ehson qilmoqchiman dedilar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qancha mol mulkni ehson qilasiz deganlarda, mol mulkimni hammasini ehson qilib yuboraman dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'q, bu juda ham ko'p dedilar. Bo'lmasam yarim qismini ehson qilaman dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'q, bu ham ko'p dedilar. Ya Rasululloh, mol mulkimni 3dan 1 qismini ehson qilaman deganlarida was-sulus kathir. 3dan 1 qismini ehson qilmoqchi bo'lsangiz ham yaxshi, ammo 3dan 1 qismi ham ko'p bo'ladi, isrof bo'ladi degan ma'noda ulamolarimiz mana shu bobda keltirgan ehsondan ham qaytaryaptilar. Ozroq ehson qilsang, davomiy va natijasi yaxshi bo'ladi degan ma'noda. Umrni isrof qilmaylik, so'zlarni, gaplarni isrof qilmaylik, taomlarni, kiyimlarni isrof qilmaylik. Ammo ikkinchi bir ko'rinishi bor isrofni, teskari qismi, inshaalloh buni ham bir bayon qilishga harakat qilamiz, baxillik. Bu eng mo'min musulmonga, ayniqsa erkak kishiga yarashmaydigan sifat. Isrofdan uzoq bo'laylik, baxillik qilishlikdan ham uzoq bo'laylik. Va oxiru davomana alhamdulillahi robbil alamin.